yokoso yapon tilini birgalikda o'rganmoqchi bo'lgan aziz do'stlar xush kelibsiz demak studiyada dilafruz ikromova yana yapon tilini birgalikda noldan o'rganamiz dasturi sizning xonadoningiz mehmoni bugungi mavzuyimiz kiono komo kua sifat yigirma darsning mavzuyi yapon sifatning ko'rinishlari i sifati na sifati haqida bo'ladi va biz hozir sizlarga i sifati bilan i harfi bilan tugallanadigan sifat va uning inkor shakli haqida batafsil to'xtalamiz demak sifatlar kesim o'rnida kelishi mumkin aniqlovchi ot o'rnida kelishi mumkin ular o'zgaradi va o'zgarishlariga qarab ikki turga bo'linadi yapon tilida ikki xil sifat bor ya'ni boya aytganimdek i harfi bilan tugallanadigan va na bilan e, tugallanadigan sifat turlari yapon tilida bu sifatlar i keyoshi va na keyoshi deya nomlanadi sifat yapon tilida keyoshi ma'nosini bildiradi keyoshi bu sifat sifat bu keyoshi i keyoshi na keyoshiga arimas oshnakosjaasugi keyingisi atsuy samuy e'tibor qilyapsizmi i harfi bilan tugayapti va bu i keyoshi i sifati ataladi atsuy bu issiq samuy bu sovuq atsu ısık, samui, soğuk. Tümetay, atsuy. Tümetay kohi des. Atsuy kohi des. Tümetay bu muzdek. Atsuy bu kaynak, ısık. Suzushi bu salkın. Atatakai bu ilik. Atatakay bu ilik. suzushi salqin atatakay iliq yozib boryapsiz degan umiddaman yozish ko'rish eslab qolish uchun bu juda ham katta yordam beradigan harakatlar hisoblanadi albatta buni yodingizda saqlab qoling oki chisay oki chisay katta oki kichik chisay takay hikuy takay hikuy tarjima qilmasam ham bo'ladi takay yasiy ya'ni qimmat va baland so'zi bir xil uni ko'ryapsizmi iroglifi ham bir xil yoziladi shuning uchun buni so'zni tuzilishiga qarab ma'nosi tarjimasini bilib olishga harakat farqlab olishga harakat qilishingiz kerak ya'ni takay so'zi bu ham qimmat ham baland ma'nosida keladi yasuy bu arzon xiroy semay xiroy semay keng tor hiroy heya desne hiroy heya des, des. keng xona semay heyades yana bir so'zi bor sinonimi semay uchun chichchay kichkina xona semay bu tor ma'nosini beradi to'y chikay to'y chikay uzoq yaqin aynan so'zlarni yodlaganda antonimi bilan ya'ni qarama qarshi so'z bilan yodlash judayam yodda qolish uchun juda ham e, katta yordam beradi shuning uchun bugun biz e, sizlarga aynan sifatlarni o'rganayotganimizda esingizda qolishi kerak bo'lgan ya'ni ko'to'balar so'zlar e, so'zlarni ikki xil qarama qarshilikda keltirdik buni bu juda yam chindan e, ham yordam beradi biz yoshligimizda xuddi shunday o'rgatishardi ustozlar keyingisi <coughs> hayay hayay tez barvaqt hayayni ikki xil turi bor bu tez tez yugurayotganda ishlatiladi iroglifiga albatta e'tibor qarating barvaqt bu ham hayay deb ataladi va bu, bu aynan vaqtga nisbatan aytiladi qo'llaniladi osoy sekin o'soy hayay hayay o'soy tez barvaqt sekin atarashi furuy atarashi furuy atarashiy iyedez furuy iyedez yangi uy eski uy Karai achchiq Nigai taxir Karai achchiq Nigai taxir oy shi oy shirin mazali amay amay aynan shirin ya'ni shirin mazali ya'ni asalga nisbatan shirinlikka nisbatan ishlatiladi to'rtlarga nisbatan ishlatiladi bizda ovqatni ham tortlarni ham shirin deya bitta so'z bilan ishlatilsak yapon tilida bu sal bir oz boshqacharoq ya'ni taomga nisbatan mazali narsaga nisbatan mazali taomga nisbatan o'yshi deyiladi bu masalan taom bo'lishi mumkin sushi bo'lishi mumkin bu non bo'lishi mumkin o'shi o'shi ya'ni bu ya'ni sabzabotlarga nisbatan mevalarga nisbatan oishi deya e, ishlatiladi ama esa aynan e, asalga shirinlikka nisbatan ishlatiladigan ya'ni shakari bor narsalarga nisbatan shakarli ma'nosida ham qo'llansa bo'ladi tushunsa bo'ladi ya'ni muzikashi qiyin yasashi oson muzukashi qiyin yasashi oson sizni tasavvuringizda muzukashi va yasashi uh, so'zlari tezroq singishi uchun bir voqea esimga tushib ketdi muzukashi so'ziga uh, tegishli bir yaponlarni ajoyib bir hayotida uchraydigan umuman leksikonida tez tez uchraydigan so'z esimga tushadi yaponiyaga ilk kelgan ilk borgan vaqtlarimizda yaponlar bilan muloqot vaqtida o'zingiz bilasiz yoshmiz talaba talabamiz ko'p narsalarni bilmaymiz ba'zan iltimos qilishga to'g'ri keladi do'stlarimizdan tanishlarimizdan ustozlarimizdan ba'zan nimadir olishimiz ehtiyoj tuzishimiz ehtiyoj zarurat bo'lgan vaqtlarda nimanidir so'rash iltimos qilish qilganimizda yaponlar umuman yo'q so'zni ishlatmaydi uning o'rniga muzukashi qiyin so'zni ishlatadi masalan biron bir uh, iltimos qilmoqchiman darsdan kechga qoldima masalan uh, darsdan biron bir uy vazifasini vaqtida topshira olmadim va uning uchun men uh, vaqtni biroz cho'zishni iltimos qilmoqchiman ustozimdan va aytyapmanki iltimos menga yana bir oz muddat vaqt bera olasizmi deyapman yaponlarni bilasiz yaponiya umuman olganda qonunlar mamlakati bir marta tartib o'rnatildimi u tartibni buzish kerak emas vaqt ham mana shu tartibni asosiy qismidan biri hisoblanadi va shunda ustozim aytdiki Uh, dedlayne ya'ni vaqti o'tib ketdi va buni o'zgartirish чте то disne man o'yladimki muziкashi deyapti qiyin deyapti demak buni iloji bor buni imkoni bor biz o'zbekmizku o'zbeklarga yo'q bu narsa qiyin desangiz narxini oshiryapti deb o'ylaydi va biz ko'proq yana ozgina eda ozgina iltimos qilsak ko'radi deb o'ylaymiz lekin aslida yaponlar u dedimi de, de, iltimos boshqa iltimos qilmang bu yo'q degani shuning uchun ham bu so'zni yaxshilab eslab qolishni tavsiya qilaman chotto e deyam ye demaydi yaponlar yo'q so'zini ishlatmaydi bilasiz iye so'zi bu yo'q degani ha degani bu hay degani agar haqiqatdan qiyin bo'lsa u ish lekin bajarish imkoni bo'lsa че то deydi men o'ylab ko'raman yoki bo'lmasa yaponlar kamoshi demasa balki imkoni bordir lekin bu ham yuz bu narsani uddasidan chiqadi degani emas bu bir darsimizni grammatikasini orasida sizga yaponiyada bo'lgan vaqtingizda yaponlar bilan muloqot vaqtida e'tibor qilishingiz bo'lgan layfxak edi keyingi keyingi slaydga o'tamiz i yoy varuy yaxshi yaxshi so'zini ishlatish uchun i yoki yoy so'zini iboralardan foydalanishingiz mumkin varuy degani bu yomon i yoy yaxshi varuy bu yomon demak mana grammatikaga to'xtalamiz sizlarga eslatma aytib o'tmoqchiman holat yoki vaziyatni tasvirlash uchun sifatlardan foydalaniladi bugungi darsimizda biz qanday uyda yashayotganimizni tushuntirishga harakat qildik va gapda uh, kesim vazifasida keladigan sifatdan keyingi des suhbatdoshga bo'lgan hurmatini bildirishni albatta unutmang i sifatidan keyin ayniqsa i ke yoshi sifatidan keyin des kelsa i qo'shimchasi qoladi na ke yoshini albatta keyingi darsimizda o'tamiz na ke yoshida biroz bu boshqacharoq demak a, i sifatida va sufiksi qoladi va i sifat masalan uskushi kirey des yoki bo'lmasa oyshi yoki bo'lmasa atsuy yoki bo'lmasa sumetay des albatta i sifat i bilan tugallansa des qo'shimchasi albatta bo'lishi kerak bu hurmat shaklida agar oddiy shaklda aytadigan bo'lsangiz oshi bu unchalik hurmat shakli hisoblanmaydi do'stingiz bilan muloqot chog'ida juda yam yaqin insoningiz farzandingiz bilan muloqot chog'ida gaplashayotganda buni albatta ishlatishingiz mumkin lekin jamoat joylarida hurmat shaklida yapon tilini chiroyli ifodalamoqchi bo'lsangiz albatta yoshidan keyin des qo'shimchasini qo'shib ketishingiz kerak kono ko hiva des bu qahva issiq kono ko hiva asss kiyova des bugun sovuq bugun sovuq demak inkor shakli qanday bo'ladi i uh, ya'ni i va desning inkor ko'rinishini hosil qilish uchun uh, des qo'shimchasidagi ini kunayga o'zgartirish kerak bo'ladi ya'ni i harfi tushib qoladi マサラ。あ、このコーヒーは熱くないです。このコーヒーは熱くないです。この本は面白くないです。この本は面白くないです。この山は高くないです。この山は。高くないです。 bu tog' baland emas kono yama yamava hikukunaydes bu tog' past emas kono yama yamava hikukunaydesi bugungi darsimiz yodingizda qoldimi albatta bugungi dars haqida savollaringiz bo'lishi tabiiy shuning uchun bizni telegramdagi kanalimizga komment qoldiring va qo'shiling va uy vazifalari bugun ham beriladi va uy vazifalarini yozma shaklda bajarishingiz uchun vazifalarni yuklab olishingiz mumkin va albatta layk bosishni unutmang savollaringizni izohlarda ham albatta qoldirishingiz mumkin ularga biz baholi qudrat javob beramiz va yaponiyaga chindan ham borishni istayotgan aziz o'quvchilarimizga tavsiya etamiz yapon tili kasbiy malaka markazida yapon o'qituvchilari bilan birgalikda yapon tilini mukammal intensiv tarzda dars olish imkoniyatingiz borligini va albatta yaponiyaga borish imkoniyatingiz ochilayotganligini bilishingizni istaymiz va bu imkoniyatdan siz ham foydalaning sizlar bilan keyingi darsgacha sayonara